Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalomu alaykum, hurmatli Behzod Rustamovich kuzatuvchilari. Va'da qilingandek, 25-oktyabr sanasida biz e'lon qilingan ta'lim granti konkursi g'oliblarini aniqlaymiz. Bu konkursda umumiy yutuq 6 million so'm, ya'ni 1-o'rin g'olibi 3 million so'm, 2-o'rin g'olibi 2 million so'm va 3-o'rin g'olibi 1 million so'm ta'lim grandini yutib olishi mumkin. Agar shartlar to'g'ri bajarilgan bo'lsa, shartlarni oldindan eslatib o'tmoqchiman. Behzod Jalolov Instagram sahifasiga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Mana shu post ostida ta'lim muassasangiz nomini yozgan bo'lishingiz va 3 da ortiq do'stlarni belgilagan bo'lishingiz kerak. 3 da bo'lsa ham hech qisi yo'q. Eslatib o'tish joizki, konkursda agar siz g'olib bo'lsangiz, faqatgina 1-chi, 2-chi va 3-chi kurs talabalariga beriladi yutuqlar. Ya'ni konkurs g'olibi e'lon qilinib bo'lgandan so'ng 4-chi kurs ekanligini ta'kidlasa, biz bu ishtirokchini bekor qilishga majburmiz. Mana shu postni storiesga joylab bizni, ya'ni Behzod Jalolov, Behzod Rustamovich profilini belgilagan bo'lishi kerak. G'oliblar Comment Picker veb-sayti orqali e'lon qilinadi. Ya'ni random orqali tanlanadi. G'oliblarni aniqlashdan oldin shuni ta'kidlab o'tib ketishim kerakki, agar siz g'olib bo'la olmasangiz, hech ham xafa bo'lishga hojat yo'q. 1-noyabr sanasida ochilishi kutilayotgan Big Data loyihasiga 3-ta taklifnoma e'lon qilinadi. Ya'ni 26-oktyabr ertaga biz taklifnoma yutib olish mumkin bo'lgan post joylaymiz. Barcha shartlar u yerda belgilab o'tilinadi. Agar siz Behzod Jalolov ta'lim grantini yutib olgan bo'lsangiz, sizga hech qanday naqd pul orqali qo'lingizga berilmaydi. Balki shartnoma orqali universitetingizga o'tkazib beriladi. Behzod Jalolov ta'lim granti konkursini e'lon qiladi postini tanlaymiz va eng kamida 3-ta do'stini belgilagan profil egalarini qabul qilamiz. Duplikatlarni olib tashlaymiz, ya'ni agar siz 5-6 marta va undan ko'p 3-tadan do'stingizni belgilagan bo'lsangiz, siz g'olib bo'lish imkoniyatingiz ko'proq bo'ladi. Barchangizga omad tilayman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hozir biz tanlaydigan g'olib 3-o'rin, ya'ni 1 million so'm ta'lim grandini yutib olishi mumkin. Start tugmasini bosamiz va g'olibni aniqlaymiz. Start tugmasini bosishdan avval kommentariyalarni yuklab olamiz. Comment Picker veb-sayti kommentariyalarni yuklash bilan band. Va 1200 dan ortiq kommentariyalar ichidan 925 tasini tanlab oldi. Bular esa eng kamida 3-ta do'stini belgilagan profil egalarini tanlab oldi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Start tugmasini bosamiz. Eslatib o'taman, barcha shartlar bajarilgan bo'lishi kerak. Mo'jizam. Nega? Nega universitetingizni yozmadingiz? Siz 3-ta do'stingizni belgilagandingiz, lekin universitetingizni yozmagansiz. Mo'jizam, sizga omad tilaymiz va biz 3-o'rin g'olibini boshqatdan aniqlaymiz. Kyuri 24796 Qoraqalpoq Davlat Universiteti 3-ta do'stlarini belgilaganlar. Lekin afsuski bizdan follow tugmasini olib tashlaganlar. Siz bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Siz g'olib bo'la olmadingiz. Eslatib o'taman, barcha shartlar bajarilgan bo'lishi kerak edi. Miss Kamola 18 Jismoniy tarbiya va sport universiteti 3-ta do'stlarini belgilaganlar. Miss Kamola bizga follow tugmasini bosganlar, ularga ham qaytadan bosamiz.
va mana ko'rib turganingizdek, Miss Kamola wants to send you a message. Ya'ni ular bizni o'zlarining istoriyalarida belgilab o'tganlar, biz ularni qabul qilamiz va birozdan so'ng ularga shaxsiy xabarnoma orqali ularning g'olib ekanliklarini o'zlariga bildirib o'tamiz. Miss Kamola 18. Kamolaxon. Behzod Jalolov ta'lim grandi 1 million so'm mukofotni yutib olganingiz bilan sizni tabriklaymiz. Biz esa 2-chi o'rin g'olibi, ya'ni 2 million so'm ta'lim grantini yutadigan insonni aniqlashga shoshilmoqdamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Sizga omad tilab qolamiz. Qare Ken 12 Nukus Davlat Pedagogika Universiteti Fizika Matematika Fakulteti. Bir ham juda ham ko'p do'stlarni belgilagan ekanlar. Bularni ham hozir tekshirib ko'ramiz. Barcha shartlar bajarilganmi yo'qmi? Sirlibay Palvanov. Follow tugmasi bosilgan. Ko'rib turganingizdek, 2-chi o'rin g'olibi bizni o'zlarining istoriyalarida belgilab o'tganlar, ya'ni Behzod Rustamovich profilini. Sizni g'olibligi bilan tabriklaymiz. Birozdan so'ng sizga shaxsiy xabarnoma orqali Behzod Jalolov ta'lim granti 2 million so'm pul mukofotini yutib olganingiz bilan tabriklaymiz. Va nasib etsa sizga, mana 2-chi kursda ham o'qirkanlar, buni ham belgilab o'tgan ekanlar. Sizni g'olibligingiz bilan tabriklaymiz. Endi navbat 1-chi o'rin g'olibi, eslatib o'taman, 1-chi o'rin g'olibi 3 million so'm pul mukofotini yutib olishlari mumkin. Faqat pul mukofoti naqd ko'rinishda qo'lga berilmaydi. Shartnoma asosida universitetingizga o'tkazib beriladi. Biz 1-chi o'rin g'olibini aniqlashga tayyormiz. Bismillahir rohmanir rohim. 1-chi o'rin g'olibi, sizga omad tilaymiz. Yuldash Bayevich. 3-ta do'stlarini belgilaganlar. Lekin universitetlarni yozmabdilar. Ming bor uzr. Boshqatdan tanlaymiz. Sanjar Baxtiyarovich, Andijon Davlat Universiteti va 3-ta do'stlarini ular ham belgilaganlar. Profillarni kirib ko'ramiz. Bizga podpisatsiya tugmasini bosganlar. 25 yoshdagi. Ha, Sanjar Baxtiyarovich. Biz ming bor uzr so'raymiz. Siz yo'q, siz g'olibsiz. Master student. Ya'ni ular universitetni tugatib, bakalavrini tugatib, magistratura oliygohida o'qiyotganlar. Siz 1-chi yoki 2-chi kurs bo'lishingiz mumkin va 3-chi kurs ham bo'lishingiz mumkin, men buni bilmayman. Siz agar bizni istoriyada belgilab o'tgan bo'lsangiz, sizni g'olib deya e'lon qilishdan boshqa ilojimiz yo'q. Afsuski, Sanjar Baxtiyarovich, siz bizni istoriyada belgilab o'tmagansiz. Ming bor uzr, siz konkurs g'olibi bo'la olmadingiz. Hech qisi yo'q. Biz boshqatdan 1-chi o'rin g'olibini aniqlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim. Mavsuma Ne'matova, Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti. 3-ta do'stlarini belgilaganlar, vaqtni ketkazmagan holda kirib ko'ramiz. Bizga podpisatsiya tugmasini bosganlar, ularga ham bosamiz. Lekin ularning Instagramlari yopiq ko'rinishda bo'lganlari uchun biz telefon orqali Mavsuma Ne'matovani ko'rmaymiz. Mavsuma Ne'matova, ming bor uzr, siz bizning
postni Instagramda storyga joylamagan ekansiz. Kompyuterda ko'rsatish imkoniyati bo'lmaganligi uchun telefondan screenshot olib qo'yamiz. Afsuski, yana boshqatdan g'olibni aniqlashga majburmiz. Dinora Rajapova. Uchta do'stlarni belgilaganlar, lekin o'quv oliygohlarini nomini yozib o'tmagan ekanlar. Ming bor uzr. Biz boshqa birinchi o'rin g'olibini aniqlaymiz. Miss Kamola, ikkinchi marta yuta olmaysiz. Negadir bugun comment picker sizni birinchi o'rin g'olibi ham ko'rsatyapti. Ming bor uzr. Siz uchinchi o'rin g'olibisiz. Political leader. Siz ham o'quv universitetingizni nomini yozmagan ekansiz. Uchta do'stingizni belgilagansiz. Lekin afsuski biz shartlarni to'liq bajargan insonlarni qabul qilamiz. Oldindan aytib o'tmoqchiman. Agar siz alohida universitetingizni yozgan bo'lsangiz u do'stlaringizni alohida yozgan bo'lsangiz afsuski siz g'olib bo'la olmaysiz. Chunki bizda buni aniqlash imkoniyati cheklangan. Iskandarovich Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universiteti. Uchta do'stlarini belgilaganlar, ya'ni uchta profil egasini belgilaganlar, ularni kirib ko'ramiz. Podpisatsiya tugmasi bosilgan. Iskandarovich siz g'olib bo'lishingiz mumkin. Ha. Hurmatli Behzod Jalolov obunachilari, biz ta'lim granti birinchi o'rin g'olibasini aniqladik. Iskandarovich. Lekin nega Iskandarovich? Balkim o'g'il boladir. Yoki qiz bola, ming bor uzr. Iskandarovich, ya'ni o'g'il bolalarga ishlatiladi, lekin rasmda ayolning rasmi. Nima bo'lgan taqdirda ham siz birinchi o'rin g'olibasiz. Biz birinchi o'rin g'olibasi, ikkinchi o'rin g'olibi va uchinchi o'rin g'olibasini yutganlik bilan, ya'ni ta'lim grantida ishtirok, konkursda ishtirok etib g'olib bo'lganliklar bilan tabriklaymiz. Eslatib o'taman, agar siz g'olib bo'ldingiz u, lekin hech qanday universitetda o'qimaysiz yoki bo'lmasam 4-chi kurs va boshqa o'quv kurslari da o'qiydigan bo'lsangiz, biz sizlar bilan shartnomani bekor qilamiz. Ya'ni bu konkurs g'olibi bekor qilinadi. Agar hammasi ko'ngildagidek bo'lsa, sizga shartnoma asosida universitetingizga pul to'lovi o'tkazib beriladi. Uchta insonni biz shaxsiy xabarnoma orqali tabriklab qolamiz va ularni e'lon qilamiz. Bizni kuzatganingiz uchun kattakon rahmat. Ertaga 26 oktyabr sanasida biz ochilishi kutilayotgan Big Data loyihasi uchun 3 taklifnomani yutuq sifatida o'ynaymiz. Agar siz ta'lim grantini yuta olmagan bo'lsangiz, ertaga 26 oktyabr sanasida Instagram ijtimoiy tarmog'ida e'lon qilinadigan konkursni kuzatib boring, shartlarni to'liq o'qing va ularga to'liq amal qiling. Mana shunda siz konkurs g'olibi bo'lishingiz mumkin. Barchangizga omad tilab qolaman kelajakdagi o'qishlaringizda. Barcha ishtirokchilar uchun o'z va Behzod Rustamovich nomidan minnatdorchilik bildirib qolamiz. Kelajakda eng yaxshi kadr bo'lib yetishasiz degan umiddamiz. Va tilab qolamizki, kelajakdagi eng kerakli inson bo'lib yetishligingizga tilakdoshmiz. Barchangizga kattakon rahmat. Behzod Jalolov ta'lim grantida ishtirok etganingiz uchun.